Mana shu kamchilik deyaptilar. Mani YouTube'ga chiqarmayman. Comfort Plus'da Chazor. Premiumga o'tmaydi, biznesga o'tadi. Elektroga o'tadi-ya bu. Monitoringiz kichkinaroq ekan, nechinchi paysi? Bu bir. Nima kamchiligi bor aka? Benzinni ko'rsatganidan ko'proq rasol qilgan. Qo'qondanman. Qishda ko'proq yedi pechkan hisobi. Kechqurun 8 dan keyin 3:30 ga tushib oladi ko'rsatishi. Trassada yurganingizda tormoz bosmaysiz-ku. Ha. Rekuperatsiya bo'lmaydi, ya'ni o'zini qayta To'ppa zaryadlamaydi. to'g'ri. O'shani 25 gacha, 100 dan 25% gacha necha kilometr yurasiz aka? Menimcha 40 yursa kerak. Mashina aka zo'r. Kuniga 180 mingga benzin. Mana hisobimda 350 gram. To 100 kilometrga 309 litr benzin yeyotgan ekan. 3 bilan 4 ming raznica ekanda, bittami ikkita opsiyasida farq qilar ekan. Ha, ani uch olmaganimga afsuslandim. Yedi va endi pastda. Nima Chazor chempion olmayapsiz? Chempion qilmadik. Yana nima kamchiligi bor aka mashina? Unda yaxshi emas ekan mana. Mana bo'lib ketdi. To'g'risi kamchilik ko'rmadim. Zo'r mashina. Rozi bo'lasiz faqat. Ha. Videoga olib kelotdim men. Ha. Mana shu rulingizni ko'rsating, aka. Aholini mana shunaqa ahvolda. Ha. Mana shu kamchilik deyaptilar. Akamni dedim, hozir suhbatlarini olaman. Real o'dziv eshitaman dedim. Menga zo'r. Shu 3-4 pozitsiyasini olgan yaxshi ekan.